Telegramdan 62 million pulimni o'g'irlab qo'yishdi deb, mana bu telefonni olib kelishdi bugun bizaga. Mana qaranglar. Assalomu alaykum, siz bilan Davlat xavfsizlik xizmati mayori aloqaga chiqyapti deb turib, mana bunaqa вызов qilishgan, video вызов dan formali odam ruscha gapirib aloqaga chiqqan. Aka yaxshi tushunmaganlar. Keyin mana bunaqa link yuboryapti. Ustiga bitta bossalar, mana bunaqa rasmdagi programmani o'rnatib qo'yyapti. U programma butun boshli sensorlarni ishlatmay qo'ygan akani, mana bu programma, qaranglar. Удалить ham qilisha olmabdi. Bankka ham borganlar, kiber xavfsizlikka ham boribdilar, telefoningizni полный tozalatib, diagnostik qildirib yuboring deyishibdi. Mana удалить ni bossa ham удалить bo'lmaydi, informatsiyasiga kirsa otib yuboradi. Hech qanaqasiga buni to'xtatib bo'lmayapti. Agar hozir internet yo'q bo'lganda, yana nimadirlar qilayotgan bo'lishi mumkin edi. Aka o'rnatishlari bilan bu narsani o'zi avtomatik o'rnatilishi bilan, to'g'rirog'i, sensor umuman ishlatmay qo'ygan, ekranni qop qorong'i qilib, xohlagan ishini qilgan, 62 million jami pulni счёт lardan yechib olgan. Qaranglar. Blokka solamiz telefonni. Mana. Qayta yoqishni bosamiz, mana o'chirib qo'yadi. Xuddi mana shunaqa ish bo'lgan. Hozir agar internet yo'q bo'lsa, bundan ham battar holat bo'lgan bo'lardi. Qaranglar akalar, sizlarga xavfsizlik xodimlari yoki ichki ishlar xodimlari hech qachon Telegramdan video вызов qilib turib aloqaga chiqmaydi. Shu narsadan soddalik qilib aldanib qolmanglar. Shu va shunga o'xshash muammolar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilaverishinglar mumkin. Qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Hammani ogoh qilib, ogohlikka chaqirib, bu videoni yaqinlarga jo'natib qo'yamiz.